Yoqib-a. Mani qo'limda зажигалка bor, любой ish qilaman. Taftan, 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 taftan. Yoqma deyapman. Mani qo'limda зажигалка bor, hozir keyin yoqib. Uni bir qo'liga зажигалка. Yoqma buni. Yoqma. Senga bo'lmas, ko'tingni ham qo'shib yoqib olaman manga. Rahmat. Yoqma, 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 ko'tiga tiqding. Ko'tingga tiqibman, bratim. Yoqma. Yana tiqsam bo'lmaydimi? Chunki mana o'zi зажигалка bor menda. Tattan, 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 tan. Yoqma, yoqma, hozir qurbon o'lasan. Buni ko'chadan bepulga topib oldim. Tattan, tattan, tattan. Domda yuraverasanmi shunaqa qilib zajamni yoqib? Tanlasam hozir sochingni yoqib yuboraman. Ey. Tan, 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 tan. Man orqa tomonga emas, зажигалка jonim. Buni bir qo'liga zajam tushmasin. Bu haqiqiy it bo'lar. Yoqma domda. Yoqib. Lo'laganim qilaman. Tan, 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 tan. Shunaqa zajamni topib olib jinnilik qiladigan o'rtoqlaring bo'lsa, kommentariyada yozib ketinglar. O, daraxt yoqamiz. Yoqma. Man зажигалка m. Akillama, tilingni yoqib yuboraman. Tan, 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 tan. Yoqma, yoqma, yoqma. Yoqma, o'tib ketaman hozir. Yoqma dedim. San ishing nima? Ollasam katta sochlaringni yoqib yuboraman. Tattan, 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 tan. Yoqma. Ishing bilmasin deyapman. O'zi mana ko'tingni yoqib yuboraman, balki. O'nachilar mani undan yoqib yuboramiz. Chek. Nima qo'y, mani undan ishlarga aralashtirma, hali yoshman. Yo'qmi? Ha, yoshsiz 15 ta sigaretni kim chekkan? Amma Просто mandagi. Zato sigaret yoqib oldim. Tattan, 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 tan. Sen hozir bitta butun sigaret chiqsang chekasan.